O'zi birinchi boshladi. Nima dedi? Fil so'yaman dedi. Siz ket so'yaman dedingiz a? Qaysi opang eriga o'xshatyapsan meni pochcha deb? Kechirasiz, tog'a. Tog'a? Yo'q, amaki. Amaki? Kamol aka. Xo'p, Kamoljon aka. E, bas. Ha, 50 ming qo'shib bersang, nima bo'lardi? Qo'shningiz Kamol. Siz Komil. Zo'r, ajoyib. Ha, dadam aytgan mardikorsizmi siz? E, Komiljon aka qizlarimisiz? Ha, qizlarimi? Yangi ko'ylagim sizga yoqdimi? Judayam ochilib ketibsiz. Rostdan yoqdimi? Meni bobom dadamga Kamol deb ism qo'ysa, u kishini dadasi Komil deb qo'ygan. Assalomu alaykum, Kamoljon aka. Kamoljon aka emas. Komiljon aka, uka. E,